Amaki, balki kerakmasdir. Kerak, kerak. Tezroq kelmaydimi ya? Qanaqadir boboyni yuborgan. Amaki, mabodo eshik ochib yubora olmaysizmi? Ha qizim, hozir hozir. Man biznes klassdan taksi chaqirgandim. Boboycha kelganda, kiyimlari ham kim qanday, kiygani bir normani kiyimi ham yo'q. Shu taksi kompaniyalarga umuman ishonch qolmadi. Normani bir yoshrog'ini yuborsa bo'lmaydimi? Tavba qildim. Singlim, yetib keldik. Mang, mana bu pulni olingda, o'zingizga normani kiyim olib oling. Qaytimi kerak emas, boboy. Toza havo zo'r. Amaki, balki kerak emasdir. Kerak, kerak. Tezroq bu qizim, qornim rosa ochiqadi. Mor ko'zlaring.